Azizlar, Roman dasturi davom etadi. Eslatib o'tamiz, bugun 21-iyul sanasi, haftaning payshanba kunidamiz. Biz mehmonxonadan joy egalladik. Navbatdagi mehmonimizni yonimizga chaqirsak bo'ladi. Abror xo'ja kutgan mehmon, chunki tayyorgarlik jarayoni. Dastur boshidan beri mana shu mehmonni Abror xo'ja ham men ham kutganman, chunki ular bugun ko'rsatuvimizga birinchi marotaba tashrif buyurganlar. Ularni taklif qilsak bo'ladi. Marhamat, reper Abbos Sulaymona. Marhamat. Assalomu alaykum. Ko'rdingizmi? Oyoq kiyimga ko'zoynak moslangan. Ko'zoynaklarda shu uxlamadingizmi deyman. Yo, ertalab ertalabagandi sizlar ko'rsatdinglar. Juda qiyin bo'ldi. Ba'zi bir ishda ijodkorlarga agar ertalab bo'lsa shu kechasi uxlamay qo'ya qolishadi. Sizga qanaqa bo'ldi bu jarayon? Men uxlamadim. Uxlamasdan. Bo'lsa uxlab qolardim. O'zi Abbos mana aynan shu nima uchun reper bo'lgan, biror bir voqea sabab bo'lganmi yoki kimdir aytganmi sen reper bo'lishing kerak deb yoki o'zingiz xohlabmi? Avvaldan o'zi o'sha 50 cent Eminem paytlarida bizni yoshligimizdan. Da, yoshligimizda o'sha repni katta bo'ldik. Oldin hobby bo'lardi o'zim uchun. Keyin necha yoshingizdan? 6-mi, 7-sinf edimda. Maktab vaqtlarida. Da, birinchi payt. Keyin shu olib kirib ketdi, sho'ng'ib ketgan bo'lsa. Shundan keyin qarasam reperman. Siz marhum san'atkor, xonanda Radio 21 bilan birgalikda duet taron ijro qilgan ekansiz, bilishimiz bo'yicha. Ha, ha. O'sha 5-6-sinf paytimda birinchi ashulamni Shahzodaga Radio 21 behud yozib berishgan. Keling mana shu voqeani ozgina eslaylik. Nima bo'lgan? Sizga qanday qilib bu taklif bildirilgan yoki ko'rib qolganmiz ko'chada yoki uni yaxshi tanirmi deysiz Shavstakani? Bizni tanish qidirganmiz. Qanaqa qilib mana mana o'zim kompyuterda o'tirib bir balolik qilib o'tirardim-da. I uydagilar aytgan, "Davay mashinga bitta turkcha qilib ko'ramiz, davay bitta ashular ko'rsin." Repga qiziqyaptimi? Haqiqiy reper yozib bersin ashular deyishgan. Va yozib berishga aytganmiz. Duet bo'lgan, qanaqa nomi bo'lgan? Duet bo'lmagan, ular menga yozib bergan ashularni men aytganman. Hamkorlik bo'lgan ekan. Nomi nima bo'lgan? Qo'shiqmi? Hey balakay bo'lgan. Hey balakay, o'zingga qara, bo'lmasa mana. Eslolisizmi o'sha studiyaga o'tamiz. O'sha vaqtda endi qaysidir ma'noda o'sha reperlardan biladiganlarimiz Shahriyor bo'lardi, Shohruh reper bo'lardi. Shaxsan men ham, siz ham o'sha qo'shiqlarni maza qilib eshitardik Shohruhni, Shahriyorni. Qaysi biri ko'proq yoqardi? Shohruh, Shahriyor? Bari o'zimizdan. Ha, o'zimizdan. Shohruh yoqardi. Shohruh, ha? Qaysi taronalar, qaysi replari yoqqa? Fiesta, Robbana. Fiesta, Amonat egida. Bobur aka bilan qilgan ashulalar ko'p yaxshi, yoqadi. O'zgina qaysidir Shohruxning repertuaridagi repni ijro qilib bera olasizmi hozir? O'z yoqqa. Lablari jim bo'yagan, I know. Ko'zlari yum bo'yagan, I know. Beli kamalak, qora sochlari like, wow, qizil-qizaloq, wow, qo'g'irchoq. Ayda, qayerga bo'lishim kimmas? Yollarga o'tirib oling. Men savol berib turmay, kerak javob berasizlar. Haqiqatda repni yaxshi ko'radi. Repni yaxshi ko'rgan insonlar psixologiyada shunday bor ekan, ya'ni o'ziga katta bino qo'yadigan va kiyinish uslubida va odamlarni yonida undan ajralib turishga harakat qiladigan insonlar hisoblanishar ekan xarakter jihatidan. Shaxsan mana bu jihatlar Abbosni namoyon qarang. Sizda ham odatiy liboslar oyoq kiyimlar. Shu so'zlar to'g'rimi? Sizga to'g'ri keladi? Endi balkim bilmadim. Repda unaqa romkalab bo'lmaydi. Odam o'zini erkin his qiladi, o'zi xohlaganicha. O'sha. O'z hayotdan erkin bo'lish xohlaysa? Ha, yo'llaki Abbosman, erkin bo'lish ham. Xonandalarimizni bilamiz, ko'pincha to'y xizmatlaridan daromad topishadi. Ko'pincha sho'x taronalarini ijro qilgan insonlarni to'yga ko'proq chaqirishadi. Shuning uchun ham ijod qiladigan san'atkorlar ko'p hozirgi vaqtda. To'g'ri. Lekin reperlarda ozgina boshqacharoq. Chunki to'yda
kamdan kam reperlarni, replarni ijro qilishadi, reperlarni taklif qilishadi. O'z daromad topsa bo'ladi bu sohada? Voy, bemalol topsa bo'ladi. Mana ko'chaga chiqsam taksi yo'q. To'yga unaqa chiqish. Xohish yo'q. Xohish yo'q. Demak, ko'p taklif qilishadi sizga? To'yga chiq, ke. O'sha Bonley Bag endi avjiga chiqqan payt tugamayapti. Zo'r. Endi mana hozir o'zlar aytib o'tib ketdilar. Endi mana shu savolni bermoqchi edim. Ya'ni o'sha ko'chaga chiqsam taksi yo'q taronasi juda ham hit bo'lgan. Hozirgi vaqtda ham hit desak bo'ladi. Juda ham ko'pchilik muxlislar, ya'ni eshituvchilar haligacha ham hamon eshitib kelmoqda. O'z bu g'oya kimniki? O'zingiz kimi? Qancha vaqtda tayyor bo'lgan? Keling, mana shu qo'shiq haqida o'zim gapiramiz. Biz Shokir degan do'stimiz bilan yozganmiz, o'tirib. Birinchi u do'stim qarshi bo'lganda, voy unaqa shunday qilmaylik, nima qilasiz? Nima sabab bo'ldi? Bizdan o'zi endi o'tirib improvizatsiyalar qilib o'tirardik-da, xalqimiz shunday qilib. O'sha ko'chaga chiqsam taksi yo'qni men yozdim. Keyin aytgan dedim, et davay, et ki hamma rozi bo'ldi, keyin etildi. И майли ўзимиздан отимиздан ёзмаймиз, хормилар деб ёзиб қўямиз. Ҳеч ким билмайди биз айтганимиз. Давай машина шулар чиқсин деб. Ашинда чиқди, айланиб кетди. Кейин мен айтдим, "Ой, у хормилар эмас, бу биз айтганмиз" деб. Тез айтганмиз деб. Шу билан кейин ўзбекча ашуларга ёзиш бошладим, рипки полни кириб кетдим де. Умуман олганда муваффақиятли тарона бўлди. Ҳа, да. Hozirgi kungacha hali ham Instagramda atmetika qilib yotish. Bugun ham mana shu tarona ijro qilib bering, maylimi? Bo'ladimi? Birga. Biz ham bilamiz, ko'chaga. O'zingizlar charchamadinglar mana shu yerda. Ayniqsa u joylari. Hamma qizli mahliyo. Bal, xolos endi boshqa uylangan, oilali abbosga. Shuncha sal endi qo'rqib turibdi. Adashgan. Bostxon. Ha, Bostxon. Abbosxon deb eshitdim. Ana, akamni ismi Abbosxon. Bugundan boshlab Abbosxon. Xuddi shunday. Boya oshpazimiz kelganlarida men ismimni Abbosxon mana deb aytgan edilar. O'rganib ketganman. Abbosxon, Abbosxon o'rganib ketganman. O'rganib ketdim. Shunday. Akiz Abbos ekanlar-da. Ularda 2 B. Menda 3 3. Chunki nega shunday o'zi? So'ramoqchi edim. Dubo joyda Google'da ham hamma YouTube'da ham yozsa faqat men chiqib kelaman deb o'shanda. Hozir rep qo'shiqlar ommalashyapti va ko'payib ketyapti. Hozir bir tarona chiqdi, bir rep chiqdi. Dunyo seni tog'angmas, amakochangmas. Eshitdingizmi shu repni? Yo, zo'r chiqqanda. Uni yaxshilab eshitsa o'zi ma'nosi ham chiqib qoladi. Undan olganda sizga ma'qul. Ma'qul, zo'r. Sizning talqiningizni ham bitta eshitib ko'raylik. Qanday bo'lardi bu tarona? Dunyo seni tog'angmas, yo amakivachangmas. Doim qarab ko'nglingga, otang yoki onangmas. Yaqindagina xabarimiz bor, Zakovat, ya'ni loyihasida. Zakovat intellektual o'yinida, ya'ni o'sha soundtrack, ya'ni qo'shig'ini ijro qildingiz siz, Milena Madmusayeva hamda Ruxsora degan ijodkor qiz. Bu ijro menga shaxsan juda yoqdi. Siz eshitdingizmi? Eshitdim albatta. Zo'r. Uni ish jarayonida biz o'zimiz ham maza qildik. Production Faiz aka bilan birga ishladik va shularni. Shu ikkalamiz faqat qildik. Bir haftadami tayyor bo'ldi. Tayyor bo'ldi shular. Ya'ni aytilish yo'llari qaysi ma'noda ideyasi o'sha usullari sizga. Aranjirovkasini Faiz aka qildilar. Aytilish usullari o'sha polni rysunok podachi, o'sha vibe flow deyiladi bizda endi. Poyda yuvori sizniki. Poyda yuvori bizga. Qoyil. Tegi bilaniki xullas. Tegi sizniki. Nafaqat xonandalikda, aktyorlikda ham o'zingizni sinab ko'rdingiz. Ya'ni Soya seriallarida bilishimiz bo'yicha qaysi biri sizga osonroq bo'ldi? Rep ijro qilish yoki aktyorlik? Endi aktyor sifatida rol ijro etish tayyor nima desa bo'ladi, ssenariyni boshingizga qo'yib olasiz, ijrosini olib ketsangiz bo'ldi. Repni sinchiklab o'tirish kerak, har bitta sekundadagi notalarini priyatni qilmasangiz, o'sha например 5 sekund ashura zo'r ketyaptimi, 6 sekund nito ketsa bo'ldi, eshitish kelmaydi-da, yechib qo'yasiz. Ashura baribir qiyinroq. Instagram sahifangizga bir video joylagan ekansiz, ya'ni
avtomobilingiz avtohalokatga uchragan video. O'zi nima bo'lgan? Sizda ayb bo'lganmi yoki undami yoki sizga hech nima qilmaganmi? Kechqurun studiyadan keyin ishlab, uje ko'zlar yumilib qoladigan payt, ertalab 9:00 uyga ketayotgan payt uxlab qolganman. Siz uxlab qolgansiz. Uxlab qolganman va o'sha yo'lda 5 tormoz, 2 mashinaga kirib ketgan mashina. Baxtsiz hodisa bo'lgan. Endi hammasi yaxshiligi. Biz uydagilar har doim shunaqa psixologiya bilan katta qilishgan mana nimadir bo'lsa yaxshilik. Da, hammasi yaxshilik. O'zingizga obidna bo'lgan. O'zimga endi men bir ikkita joylarim sindi, u tez bitib ketdi. Temir topiladi. To'g'ri. Asosiysi tan joningiz sog' hozir. Ijodga sho'ng'igansiz. Yangi taronalar, yangi replar kuylash arafasidasiz. Yana bir savol, jonli konsert berish rejada bormi? Konsert berish reja bor. Yakkaxon konsert qachon? Endi hali bor-ku, hali repertuar ko'p qilish kerak. Bo'ldi, bo'ldi. Hit qo'shiqlar yo'q, hit qo'shiqlar. Endi men shu dekabr oylarigami maqsad qo'ydim. Shu yil, ya'ni 2022-yilda. Va o'sha konsert dasturida xudo xohlasa, o'sha xor mela deb yangraydigan tarona ijro qilinadi xudo xohlasa va eng hiti, eng zori, eng maza qilinadigan mana shu qo'shiq bo'lsa kerak. Yanglishmasam. Va bundan da zo'r taronalar chiqsin. Hozir sizni sahnamizga taklif qilsak-da mana shu taronani o'sha ko'chaga chiqsam taksi yo taronasi ijro qilib bersangiz. Ma'lummi Abbos aka? Bo'ldi. Ma'lummi? Albatta. Ketdi. Omonomon sahnasida reper Abbos ijro qiladi. Marhamat. Komil. Rasmas. Muzikani ritmi kabutar, kabolatmi maluva, mashinam mana qop-qora, erti kechmi top-toza, top-toza. Mika karchi polni mika, benzi brafka polni bag, Instagramda rulda man, telefon telefon barabar band. Hamada nara, hayli qani go'zal, o'zingdan o'zingni sal, yana bilmadi, eshit bu hit narsal, eshit bu hit narsan. Hamada nara, hayli qani go'zal, o'zidan o'zi salim, yana bilmadim, eşit bu hit narsalim, eşit bu hit narsalim. Ko'chaga chiqsam taksi yo, qo'shig'im borlik mani yo, bolli qizli hamma yo, kayfiyatim juda cho'q. Ko'chaga chiqsam taksi yo, qo'shig'im borlik mani yo, bolli qizli hamma yo, kayfiyatim juda cho'q. Nega qizlim maxli yo, nega bolligi farqi yo, kunduzi borlik kechasi yo. Bollagi farqi yo, kunduzi borlik kechasi yo, chunki bu oddiy hayot. Qo'yar! Hurmatli teletomoshabinlar, yaqin fursatlar davomida sizlar bilan Abbos hamda Omonomon ko'rsatuvi boshlovchilari bo'ldi. Yana Omonomon tonglarda, Omonomon dasturda, Omonomon ko'rsatuvida ko'rishguncha, omon bo'ling, xayr bo'ling, salomat bo'ling.